Samir og'a, sizni topish juda qiyin bo'ldi. U ancha yillar oldin qimorni tashlab yuborgan, lekin davrida uni hech kim yutolmagan. Нормально pulga любой o'ynaydi. Dadajon, qachon aylangan olib borasiz? Bo'pti, bo'lmasam darsingni tugatib, chiqsang olib ketaman, aylanishga boraman. Mubina, yaxshimisan? Boshlig'inglarga aytib qo'yinglar, o'ynamas ekan deb. Menda bitta reja bor. Dadam qani? Hozir mashinaga. Begimot degani kelibdi. Begemot. O'zi ishga arzigulik nimang bor? Bunaqa bo'lishi mumkin emas. Tur joyingga. Qimorni istaganga chiqargan. Xullas, butun shahar siqildi-yu.